2020 yil 13 may kuni soat 21:10 Urganch shahrining Jayxon ko'chasida 24 yoshli fuqaro Cobalt rusumli 90U707MA davlat raqam belgili avtomashinasini katta tezlikda boshqarib kelayotib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketib, ro'parasidan kelayotgan 23 yoshli yo'nalishsiz taksi firmasi haydovchisi boshqaruvida bo'lgan Spark rusumli 90171TTH davlat raqam belgili avtomobilining old tomoniga urilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada yo'l harakati qoidalariga amal qilmasdan katta tezlikda avtotransport boshqargan Cobalt haydovchisi tan jarohati bilan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Xorazm filialiga yotqizilgan. Hali endigina 23 bahorni qarshilagan va el xizmatida mehnat qilayotgan, o'z yo'nalishida belgilangan tezlikda harakatlanib kelayotgan Spark avtomobil haydovchisi esa olgan og'ir tan jarohatidan shifoxonada vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Urganch shahrining Shodlik mahalla fuqarolar yig'inida viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi hamda Urganch shahar yo'l harakat xavfsizlik bo'limi xodimlari ishtirokida muhokama o'tkazildi. Unda avtotransport hodisasining kelib chiqish sabablari ko'rsatilib, mahalladagi yosh haydovchilarni ogohlantirib borish, ularni tarbiyaga chaqirish, hujjatsiz avtotransport boshqarishga yo'l qo'ymasliklari yuzasidan choralar ko'rish lozimligi to'g'risida tushuntirishlar berildi. Yuqoridagi sodir etilgan avtotransport hodisasi yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda.